Level Max brendimiz ham Xitoy bozorida o'zini o'rniga ega bo'lgan brend va iplarimiz ham yetib kelgan, xudo xohlasa. Bularni chiroyli qilib полка larini taxlab ham qo'yamiz, nasib bo'lsa. Yana bitta e'lonimiz bor tikuvchilarimizga. Sizlarga agar 10 donadan ziyodroq kerak bo'lsa, доставка xizmatlarini imkon qadar ichiga qilib beramiz. Buni hozircha ходовой oq, qora va темно-синий ranglaridan bor. Yana xudo xohlasa, assortimentni kengaytiramiz. Narxlari ham ideal bo'ladi. Ko'rsatgan mahsulotlarimiz qaysi narxi qiziq bo'lsa, kommentariyaga плюс belgisini qo'yib, mahsulot nomini yozsalar, tashlab beramiz ichkalaringizga. Hammalaringizga rahmat. Buni unaqangi Level Max brendini zariplaridan ham kelgan. Bu 2 xil grammdagisi bor. Narxlari ham chiroyli bo'ladi, xudo xohlasa.